Hozir men qayerdaman? Zangata ziyoratgohida. Bu Allohning bayti. Men aynan mana shu yerda bundan 3 yil oldin juda katta xatoga yo'l qo'yganman. Aziz vatandoshlar, meni Alloh uchun kechiring. Men ularni Allohning baytida turib, aka, agar shifo topmasa 100% qaytarib berish sharti bilan ozdirish, ya'ni oq dog'larga qarshi psiroz deydimi o'sha, keyin megasilim degan dorilarni olib kelib 100% qaytarish sharti bilan men aytdim: "Oy, baraka topib ko'r, ertaga xalqimizga effekt bermasachi, aka, 100% qaytarib berish sharti bilan deb gapiravering" degandan keyin man bularni va'dasiga qiyomatda javob berish sharti bilan shu videoni qilib bergan edim bundan 3 yil oldin. Unda endi boshlagan edim. Ana o'shandan beri hech qanaqa mahsulotlarga tushmay qo'yganman, tavba qilganman. 10 000 dollar beraman desa ham tavba qilganman. Xalqim, Alloh uchun mani kechiringlar, iltimos. Shuncha qilingan yaxshiliklarni bitta yomonlik orqasidan mani kommentariylarda qarab qo'ymanglar. Man xato qildim. Ular menga kelib: "Mana, aka, 15lab san'atkorlar, 15lab blogerlar reklama qilgan, aka, foydasi bor, savobiga sherik bo'ling" deganligi uchun qilib bergan edim. Endi bular ekran запись qilib olib и targetlarda, Facebooklarda nima deydi: "Biz haligi sizlar bilan xayr ishlarni birga qildik-ku, ko'p insonlarni uyli qildik, ko'p insonlarni shifo topishida, yashab ketishida sababchi bo'lganmiz, alloh taolo yuzimizni xalqqa issiq qilib qo'ydi, xalqqa bizni ishonchli qildi". Endi aynan o'sha bu insonni boshqalardan qo'ysa effekt bermayaptida, meni qo'ysa effekt beryapti, taqillatib sotib yotishibdi. Odamlar meni kommentariyamga kirib qarayapti. Bu haqida 5-6 marta videolar qo'yganman. Men ularni kommentariyasiga yozsam, meni bloklab tashlayapti. Bu internet olami shu vang'illab ketaverar ekanda, targetni u yoqdan yoqib, yangi nom ochib, bu yoqdan yoqib, yangi nom ochib, bularni tagini topib bo'lmayapti. Iltimos, Alloh uchun mani kechiring. Mana shu videoni istoriyangizga qo'ying, kommentariyasiga hammani отметка qiling va minglab odamlarga yuboring, iltimos. Yana boshqalar adashib olib qo'ymasin. Mani Alloh uchun bir martaga kechiringlar. Bu yana to'rtinchi qilish videoyim. Iltimos, mana shu videoni hammaga maksimal tarqatinglar. Aynan mana shu yerda menga va'da berishgandi bular. Iltimos, sizlardan, meni Alloh uchun bir marotaba kechiringlar. Bundan 3 yil oldingi qilingan xatoyimni Alloh uchun kechiringlar. Hammanglardan kechirim so'rayman.